Assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, bog'bonlar, dehqonlar, ko'rib turganingiz ushbu video Tojikistonda Regar shahrida tayyorlanyapti. Biz obunachilar uchun va'da bergandik, avatar kishmish uzumidan video qilib sizlarga ko'rsatamiz deb. Mana ushbu Mundrops amerikalik uzum. İçida donagi yo'q. Avatar kishmish. Ko'rishingiz mumkin. Bu mana bog'larni ko'rishingiz mumkin, anchasini yig'ishtirib xaladelnikka solishdi. Xudo xolasa hozir borib xaladelnikdagini ham ko'ramiz. Bitta ikkita daraxt qolgan ekan, shuni bir sizlarga ko'rsataylik. Mana shu bitta daraxtga, mana shu daraxtga 4 dona tepadan payvand qilingan, o'tgan yili 1 yillik, qarang qancha hosil qildi. Donalarni ko'rishingiz mumkin. Donalarning uzunligini biz de o'zimizcha nom qo'yib olganmiz, buni kindik uzum deb. Sababi mana bunday donani ichiga qaytgan bo'ladi, mana endi. Hozir buni ichini yorib ham ko'rsatamiz. Mana ba'zilari agar buni mevasini sal kamroq qo'yilsa, juda katta-katta bo'ladi, mana qarang. Kattaligini. Ama kaç katı yatışa bireyim ha? Nişan diye. Buram mı? O. Ana. Buram. Ben görüşlerim mümkün. Bunun donagi yok. İçide. Hani şu uzunlar. Do'stlar, ko'pchilik mendan shu uzumchilik dehqonchilikka oid maslahatlar so'rash uchun telefon raqamimni so'rashadi. Men o'zim juda mutaxassis emasman, o'zim ham yangi dehqonlardanman. Qo'limdan kelgancha yordam beraman kimgadir. Foydamiz tegsa xursamiz. Telefon raqamimni ekranga qo'yib qo'yaman, kimga kerak bo'lsa. Mana o'zimda endi bir yib ko'ramiz. Ko'rdingiz? Bu juda shirin emas. Sho'ramas, o'rtacha juda yeyishlik uzum ekan. Buni mayiz qilsa ham, mayizi juda ham zo'r bo'ladi, uzun-uzun. Mayiz ham qilishyapti, uni ham agar ko'rib qolsak ko'ramiz. Hozir borib xaladelnikdagisini ko'ramiz, ketdik. Ko'rishlaringiz mumkin. Ha do'stlar, xaladelnikka keldik. Oddiy bitta dehqonda xaladelnigi. Demak, bitta, ikkita, uchta, mana to'rtta ekan. Mana xaladelnikda ichkarisi bu 100 tonna ketadi. Bitta xaladelnikka shunaqadan nechta? 4ta. Bu yerda hozir 100 tonna to'liq kirganmi? Nechta xil uzum bor beradi? 5 xil. Sayni, Toyfa, Qoradamski, Prezident. Oqdamski. Avatarni ko'rsating bizga. Mana avatar. Hali mana shu yashikka necha kilodan ketadi? 8 kilodan. 8 kilo. Ustiga mana o'si Pampers, ha? Ha. Dori qog'oz. Bu tarafda turadi, yorug'ga yaxshiroq ko'rinadi. Birortasini olib Avatar. Avatar. Kishmish. Mundrops, ha? Demak. Qarang, bu ba'zilari uchlari ichiga qaytmagani ham bor ekan-a? Bu yil haligida birinchi hosil, ha, bu. O'shaning uchun. Mana bu mana undaqa bo'lish kerak endi o'zi. Asli keyinchalik ham ketar. Mana shuni ko'taraylik-chi. Ko'pchilik Tojikistonga kelgan desak, ishonishmadi-da. Yo'q, bu Amerikadan kelishi mumkin emas deb. Mana o'zimizda yetishtirilib, xaladelnikka qo'yilib saqlanyapti. Mana bu o'zimizda prezident uzum.
Yani Xitoy'daki kitaysa. Bu lekin boshlari juda katta bo'ladi. Donlari ham qattiq. Buni qush ham yemasa kerak-a. Chidamli. Do'stlar, buni bir boshini olib kelib, uyga olib keldim. Ozlari kesib, ichida haqiqatan donasi yo'qligiga ishonch hosil qilish uchun, ta'mini ko'rish uchun. Mana shu mana shingillari donasi, buni bog'da ko'rganlaringdek mevasini ko'p qo'yganligi uchun sal doni maydaroq bo'lgan, aslida bundan ham katta bo'lar ekan. Donlarni qarang, endi bu o'rtacha holati, juda mayda ham emas, katta ham bo'lib ketmagan, o'rtacha holati mana shuncha ekan. Keyin buni xomtak qilayotganda iloji boricha salqinroq qilish kerak ekan, ko'p issiqqa bo'lmasa ekan. Salqinni xohlar ekan. Demak, bittasini kesib ko'ramiz. Keyin ba'zilar bu avatar emas deyishi mumkin. Mana bu uchini ko'rgan bo'lsalar, mana uchi qaytgan. Ichiga qaytgan donalarning uchi. Mana bularda ham bor. Mana. Ba'zilarining uchi qaytmagan ham bo'lar ekan. Mana uchi qaytmagani ham bor. Qaytgani ham bor. Demak, bittasini kesib ko'ramiz. Yaqinroq. Mana. Hakikaten donagi yok. Yevam ko'ramiz endi. Ta'mi shirin. O'ta shirin emas. Sho'ram emas. Juda yeyishlik, yoqimli. Bunaqa uzum agar kim yegan bo'lsa qora damaskini, qora damaskidaqa bo'ladi. Buni mayizi yana zo'r bo'lsa kerak. Mana oddiy o'zimiz uyda qilgan qora pomidorni, mana bu mayizida. Mana. Qora uzumning mayizi shunchalik katta. Bu endi buni mayiz qilsa bu вообще zo'r bo'lsa kerak. Mana oddiy qora pomidor uzum mayizini mayizi bu avatar donasi. Hammaga rahmat do'stlar. Xudo xolasa bundan keyin mayda-mayda shunaqa videolarni qilib boramiz. Kim kanalimizda yangi bo'lsa, podpisatsiya qilib qo'yinglar. Kimga mana shu uzumni navdan, qalamchasidan yoki ko'chatlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqsalaringiz, xudo xolasa topib berishlikka harakat qilamiz. Telefon raqamlarimiz ekranga yozib qo'yamiz. Marhamat, telefon qilishlaring mumkin. Ko'pchilik hamma deyarli hamma videolarimda telefon raqamimni so'rashadi. Kommentariyaga yozib qo'yaman, lekin nimagadir ko'rishmaydimi? O'shaning uchun bunga alohida yozib qo'ydim telefon raqamlarga. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Qo'limizdan kelgan maslahatni beramiz. Biz ham endi men o'zim shaxsan mutaxassis emasman. Qo'limdan kelgan maslahatni berishim mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.